Assalomu alaykum va Do'stlar, har doimgidek Glam do'konidan qaranglar. Umra, Dubay ham bor-da. Dubay, umra, yumshoq mebel, tekinga Glam, yana nima kerak do'stlar? Ham skidkada. 110 ming, 120 ming, 130 mingdan boshlanadi. Videoni oxirigacha ko'ramiz. Har doimgidek adres viloyatdan kelganda Karmoshkaga aylanib, o'tamiz, o'rizor ketishdan Karmoshkaga kiramiz. Do'stlar, Abu Saxiy buzilgani yo'q. Abu Saxiyning ko'chalaridagi do'konlar buzilgani yo'q do'stlar. Har doimgidek o'sha Grand Plaza do'stlar ishlab kelmoqda. Ko'pchilik o'tayapti, navesi buzilib ketdi, bo'ldi, do'kon ishlamayapti deb fikr yuritayapti, lekin bu noto'g'ri. Har doimgidek ishlab kelmoqda. Shu bilan do'stlar, bitta like bosgan bosib qo'yganlarga ajoyib turdagi glamlarni skidkasi sizlarga har doimgidek ko'rsataman. Bu hafta nima yangiliklar? Videoni oxirigacha like bosib ko'radigan bo'lsalaring, bunga amin bo'lasizlar va skidkada mashhur hammasi do'stlar sizlar uchun super skidkaga qo'yib yuborganmiz. Nima uchun? Shu chetda yurgan musofir do'stlarimiz, opa singillarimiz barchasi baxtli sog' omon bo'lsin. Biz har xizmatdamiz. Bizga do'stlar faqat duo kerak. Mol, pul, dunyo bu o'tkinchi narsa. Hammasi yaxshi. Elbek aka qani nima yangilik bu hafta do'stlar? O, mebellar tayyor. Mana do'stlar, gilamlar hammasi skidkada. Mana do'stlar, tekinga ham ketyapti. Kimdir gilam nimadir olsa qo'shib berib. Kommentariyadan opam yozdilar. Haqqon yetgan YouTube'dan ketasman. Bugun biz 50-chi xaridor bo'lib gilam oldik. Keyin mana shu urg'olak yutib oldik. Yutib oldik emas, bonusga. Va'da qilingan bonusga mana shu urg'olak bizaga berildi. Hammasi haqiqat ekan. Birinchi bizlar ishonmaydi to'g'risi. Lekin chin ekan. Mana gilam oldik bonusga. Mana shu nima urg'olak berdi. Biz xursandmiz juda ham. Hammalar kelinglar. Rahmat sizlarga. Ilohim. Nimalar savdolaringizga baraka bersin. Bundan ham billa besh narsin. Nasib qilsin. Ilohim, yana kelsak, yana gilam olishga yana kelamiz. Hammalar kelinglar. Bu 50-chi xaridorga, 100-chi xaridorga ham xuddi shunaqa o'g'aloq va'da qilingan. Shoshilinglar. Sizga ham biroz qolsin. Bular anaqadan yetib kelgan. Sog' bo'ling, yaxshi yetib kelgan. 60-chi xaridor bo'ldingiz. Ha, sandiq sizniki. Bonus sizga. Uyingizga gapirib qo'yasiz. Jamoa ishlariga, faoliyatlariga omad tilayman. Xalq xizmatida charchamanglar. Shu joyda Alloh barakasini bersin. Grand Plaza do'koni. Grand Plaza do'konini Alloh omadini bersin. Ishlaringizni rivojini bersin. Yaxshi so'ylab qo'ydingiz. Ro'zimizdan do'konimizdan. Mas'uliyat bo'ldi. Joy namozlar qo'shib beriladi mana. Har doim mana. Ana. Eh, bo'ldi hammasi tayyor. Mana, mana. Elbek, assalomu alaykum. Qani startdamiz. Hammaga assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Kayfiyatlaringiz tuzukmi? Nima gaplar? Tinchlik, xudoga shukr. Zo'rmisiz? Charchamayapsizmi? Qani? Assalomu alaykum aziz obunachilar. Toshkent bozori Xurshid Abzor TikTok, Instagram va musofirdagi qaddi baland qadrdon birodarlarimiz, opa-singillar, hammalarga salom. Sizlarga umringizga, kasb-koringizga, rizqingizga Alloh baraka bersin. Charchamanglar, hech qachon kasal bo'lmanglar. Hamisha uyingizda to'y bo'lsin. To'yingizda biz xizmatda bo'laylik, iloyim. Chiroyli kommentariyalar uchun sizlarga katta rahmat. Zo'r kommentariyalar. Sizlar. Hammalarga Alloh rozi bo'lsin hammalardan. Xullas, mana aksiyachida aksiyamiz davom etadi. Mana ertaga 7-oktyabrdan xullas 14 oktyabrgacha aksiya e'lon qilamiz. Bir hafta. Boshqa yangiliklar yana. Yangilik boshqacha endi xudo xohlasa. Yangi boshqacha. Xullas bu gal boshqacha qilamiz. Har 10-chi xaridorga, har 10-chi xaridorga mana mana shundan bittadan bonus. Mana mana shular bittadan bonus. Har 10-chisiga. Ha, har 10-chi xaridorimizga bittadan bonus. Bu ham kamida 250-300 ming turadi endi narsa. Xo'p, keyin 50-chi xaridorimizga mana televizor. Televizor 50-chi xaridor. 50-chi xaridor televizor. 100-chi xaridorimizga kiruvish mashinasi. 150-chi xaridorimizga ana kuxinni o'g'alok. 200-chi xaridorimizga
Chester. Mana mana shu Chester. Yek gap yo'q. Shoshilinglar. Faqat silov uchun hammasi. Mana. Zo'r ekan-ku, ha? O'tgan safar bitta zalni chiroyli ko'rgin ochib turadigan. Bir ayol 50-chi mijoz bo'lib qolgan o'zlar bilmay qoldi. Ha, shunday. O'sha videosini qo'yib o'tamiz do'stlar. Xullas omadinglarni bersin. Mana hozir endi kommentariya bilan tanishtiramiz. Shu komment chiroyli kommentariya yozgan odam bilan tanishtiramiz va bonusini beramiz, xudo xolasa. Aktiv bo'lamiz, kommentariya yozsa to'xtamaymiz do'stlar. Har doim kommentariya yozib qachondir baribir sizlarning omadlaringizni kulib boqadi. Lekin avtor agar kommentariya yozib yutganlarga chiqsa, beriladimi? Berilmaydi. Boshqa unga beriladi-da. To'g'rimi Elbek aka? Xo'p. Berayotgan hadiyalaringiz Allohim huzuriga huzurida eng oli ehson darajasida dargohida qabul qilsin. Alloh ajrini, barakasini bersin. Ikki dunyo saodatiga ega qilsin. Inshaalloh qiyomatda ota-onangiz, ahllaringiz bilan jannatlarda jam bo'lishib, nasib jam bo'lish nasib etsin. Otajoningiz, onajoningiz Robbim rozi bo'lsin. Sahiy farzand silayi rahimli silayi rahimli inson qilib tarbiya berishganiga jannatlari bilan mukofotlasin. O, Elbek aka, Zirola To'laganova. Mana shu sinimizmi, opamizmi? Chiroyli kommentariy yozgan ekan mana. Mana mana shu kelam sizga, Zirola kim? To'laganova. Zirola To'laganova. Mana mana sizga kommentariy. Chiroyli kommentariyingiz uchun Alloh sizdan rozi bo'lsin. Hamma hammasi oddiy. Orqasiga yozib qo'ygin, Zirola To'laganova. Hanga nima yema, oddiy kommentariya bilan do'stlar, mana bitta kelam bo'lib ketasiz. Shu bois qolganlar xafa bo'lmasin. Hammasi etap-metap chiqadi, xudo xolasa. Bugun chiqmagan bo'lsa, ertaga chiqishi mumkin. O'sha bois kommentariya ostida to'xtamaymiz do'stlarim. Yana bormi Elbek aka? Mana shu. Qani, assalomu alaykum. Yaxshimisiz Elbek aka? Yaxshimisiz? O'tgan Zilola To'laganova. Yaxshimisiz? O'tgan gap gilam ola olmadim borib. Endi nasib qilsin gilamiz o'tiruvdi arz. Yo'q, chalkash, endi internetga ham chalkash yozgan ekan. Endi o'qishga harakat qilyapman. Endi nasib qilsin gilamiz o'tiruvdi nima? O'tiruvdi arzon qilganingizga borib olaman dudim. Bolani puli tushganda 100 ming minglidan ola olmadim. Qomatdi. Elbek yana bo'lsa, endi mana shu oilali uy, sovuq, 3ta bolam. Mana shu qiynalgan oila ekan, xullas. Gilamiz. Hozir bu Xurshid sal o'qishga chalkashdi. Yo'q, mana o'qib ko'rinay o'zing qani. Xullas qanday yozilgan ekan-da? Yo'q, endi ozgina qiynalgan, mana bu kichik uyi sovuq ekan, betonda o'tirgan ekan shu oila. Xullas. Ozgina imkoniyati yo'q ekan gilam olishga. Mana shu kimdi ismlari? Shahnozami kimdi? Ha, Shahnoz. O'tkurova. Mana shu Shahnoza opa shu gilam sizga kelib olib kirishingiz mumkin. 100 minglik emas, mana sizga 350 minglik gilam bonus. Agar noto'g'ri yozamiz ekan, uyalib kommentariy yozmay qo'ymanglar. Yozaveringlar, biz bari o'qiyveramiz. Yaqin keltirib. Shahnoza kim? O'tkurova. Shahnoza bor, O'tkurova, bu yerda O'tkurova deb yozgan ekan. Shahnoza O'tkurova deb yozib qo'yinglar, kelib gilamingizni olib kirishingiz mumkin mana. Xullas endi narxlar bilan tanishtiramiz. Mana 7 oktyabrdan 17 14 oktyabrgacha aksiya ichida aksiya narxnola bomba. Qani ketdik, bosing. Xalq xizmatda charchamang. Abbos ham xalq xizmatda gilamlarni ochmasin ana. Joni bor Abbos. Siz kutgan daqiqalar mana 1.5 ga kutdi 100 ming so'mdan. 100 mingga qaytdi. E baraka. 100 ming so'mdan olinglar mana. Faqat har bitta xaridorga bittadan beriladi. Yerga tagi serop o'shani aytib o'tsangiz. Yo, chegaralangan. Bu gilam chegaralangan. Bu o'zi o'zini narxi ham unaqa narx emas. Bu har haftadagi ehson sifatida chegaralangan sonda qo'yamiz. Endi hammaga yetkazish imkoni yo'q. Chunki bu o'zi chegaralangan. Faqat zararga beriladi bu ehson sifatida. Shunday. Har bitta kelganga bittadan beriladi. Bittadan, ha. 100 ming so'mdan. 172 2.5, 1.5 ga 30 narxi bir xil 100 ming so'mdan. Ana bo'lmasa. Och. Och mana. Bosing gazin Elbek aka. Och. Xo'p, ikki guchlarimiz mana 350 ming so'mdan. Och. Turishi faqat, turishi 350 ming so'mdan. Bu gilam, gilam bo'ladi, tayyor gilam, ha.
bir xillar palas deb o'ylashmiz. Gilam palaslarimiz kelmadi, shuning uchun mana gilamlarni bu gal gilamlarni qo'ydik. Gilam palas yo'qmi? Gilam palasimiz kelmadi. Qachon bo'ladi, Elbek aka? Keyingi hafta xudo xolasa harakat qilamiz mana. 150 ming so'mdan. Eskitga qilasiz-da? Ha, daroshkalar bu gal. Mana daroshkalar turibdi. Xo'p, 2.5 ga 3.5 larimiz. Kim bo'ldi? Och. Qani oching. 2.5 ga 3.5 lar. Mana 500 ming so'mdan turishi. Och. 500 mingdan. Och. Abbos ham o'zimiz jaydar yigit, qarang, ochishlariga qarang. Bilak to'la kuch. Ha, Abbos. Ha, bu ketmon chopib katta bo'lgan bolada buni. 500 mingdan turishi 2.5 ga. 2.5 ga to'rlarimiz mana. 550 mingdan. Gilamchilarga ham rahmat, yurishgan bolalarga ham rahmat. 550 ming so'mdan. Ana, och mana. Keyin xo'p, 2.5 ga 5 larimiz mana. Och. 750 ming so'mdan mana. Mana 750 ming so'm, mana katta gilam. Sifati zo'r mana. 750 ming so'mdan. O'zlaring baho beringlar do'stlar. Lekin like patchga bosmang. Keyin 3 ga to'rlarimiz. Bitta-bitta, ikkita, tirs-tirs bo'ldi do'stlar. Tirs. Mana 3 ga to'rlarimiz. Och. Endi buni 2 kishi ochish kerak-ku, ha? Mana. 3 ga to'rlarimiz 700 ming so'mdan. Katta gilamchi. Qani? Mana shu gilamlar turishi 700 ming so'm 3 ga to'rlar. 700 ming so'm. Og'oradigan vaqti. Mana. Opalarim. Och, mana 3 ga 5 larimiz mana 800 ming so'mdan. Mana bu. Och. Mana sifati ham juda yaxshi, unaqa taqir gilam emas. Mana bemalol kelib ko'rishlaringiz mumkin. Och, 800 ming so'mdan mana. Yangicha nusxalar mana. 3 ga 6 mis keyin. Elbek aka gilam narxlari yomonsin deb qo'yasizda shu. Hamma bildi gilam narxlari qandayligini. Xo'p, bilsin. Ko'rsin, arzon. 3 ga 6 larimiz mana 1 million 200 ming so'mdan mana, och. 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 Qani? 1 million 200 mingni ochvor. 3 ga 6 bular. Turishi. O't, ukam, sen ham yordam bermaysanmi? Mana. Ana. Xo'p, 3 ga 7 mis. Och. 1 million 350 ming so'mdan mana. Barakasini bersin. Hammasi Samarqand gilam Elbek aka. Hammasi Samarqand gilamlar mana. 1 million 350 mingdan 3 ga 7 larimiz. Xullas, keyin daroshkaga o'tamiz mana. O'tgan gal daroshka so'raganlar uchun mana 80 taliklarimiz mana. Hammasi ketgan Elbek aka. Hammasi 80 talik mana, qalinlari qalin. Unaqa yupqa emas mana, qalin. Ko'rasizlarmi? Qalin. 80 taliklarimiz mana 38 ming so'mdan mana shu turishi. 38 ming metri, 38 mingdan metri. 1 metrliklarimiz mana 50 ming so'mdan mana. 50 ming so'mdan 1 metrliklarimiz. 1.20liklarimiz mana 60 ming so'mdan mana. 1.5liklarimiz 80 ming so'mdan. 2 metrliklarimiz 110 ming so'mdan metri. Mana kirgan endi do'stlar, o'zi mana daroshka qator shunday kelasiz. Mana o'zi do'konni kiruvchida qizil yo'lak qilib qo'yganmiz, shu orqali podvolga tushib kelasiz. Endi bularni skidka qo'rgan bo'lsangiz kerak, Elbek aka, bular. Bular endi skidkada, endi narxlari tushirilgan mana, endi kelgandan keyin narxlari bemalol qiziqib olishlari mumkin. Bular hammasi zararga beriladigan narsalar, bular astatkalar bular. Astatkalar zararga ham berilaveradi. Xullas. Shoshilinglar. Shoshilinglar mana. 7-oktyabrdan 14-oktyabrgacha ish vaqtimiz ertalab 8 dan soat kechki payt 7 gacha dam olish kuni yo'q bizada. Dushanbada ham, seshanba ham, chorshanba ham, payshanba, yakshanba hammasi har kuni ishlaymiz. Dubay masalasi bo'ldi, Elbek aka. Dubay masalasi. Dubayga yana bormi bilet? Dubayga katta nimaga qo'yilgan? 31 oktyabrda ikkita Dubayga qo'yilgan. O'shani aytib o'tsak, odamlar 31 oktyabrda katta rozi kirishimiz bo'ladi. 30 ta Bitoy texnika, 2 ta Dubayga bilet va 2 ta Umraga bilet qo'yilgan. Jami 4 ta sayohat do'stlar. 4 ta sayohat. Undan tashqari 10 milliondan oshiq xarid qilganlarga mana duxobga sovg'a qilamiz, qo'shib beramiz bonusiga. 15 milliondan oshiq xarid qilganlarga mikrovalnovka, 20 milliondan oshiq xarid qilganlarga televizor, 30 milliondan oshiq xarid qilganlarga kir yuvish mashinasi, 40 milliondan oshiq xarid qilgan shu do'kondan xarid qilgan odamga bitta Dubayga yo Qatarga yo Gruziyaga bilet olib beramiz. 3 ta joydan tanlashinglar mumkin. Xohlasangizlar Dubay desanglar Dubayga, xohlasanglar Gruziya, xohlasanglar Qatarga. Variant bor. Do'stlar, videomizni gilam olishi do'sti bu do'stlarimizga va to'y qiluvchilar uchun videomizni tars-tars jo'natib yuborasiz do'stlar. Shumilbek aka,
sağ bo'linglar. Sağ bo'linglar do'stlar. Har doim Glam do'kon ishlaydi do'stlar. Hech qanaqa buzilishlari bo'lgan bilan, oldi qatorda buzilishlar bo'lgan bilan, lekin do'konlar hammasi sizlar uchun xizmatlaringda. Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar.